Birlashgan Arab Amirligi mamlakati oldin paydo bo'lgan, vaholanki shu qisqa vaqt ichida cho'l davlati dunyoning rivojlangan davlatlaridan o'zib keta oldi. Uning siri nimada? Dubayning madaniy merosi 5000 yillik tarixga ega. Shahar aholi punkti haqida birinchi eslatma 1799 yilga to'g'ri keladi. U Bani Yas klani tomonidan qurilgan va Abu Dabiga bo'ysingan. 1940 yillarga qadar ular Dubayda marvarid qazib tirikchilik qilishgan. Ammo Yaponiya marvaridni sun'iy ravishda o'stirishni o'rgangandan beri mahalliy aholi sotuvlari kamayganini sezishgan. Odamlar yashash uchun hech qanday vosita yo'q edi. Ko'pchilik ma'lumotsiz edi. Dubayga faqat boshpana izlagan marvaridlar, savdogarlar va kontrabandachilar tashrif buyurgan. Iqtisodiyotni qo'llab-quvvatlash maqsadida Shayx Said Dubayni reksport markaziga aylantirishga qaror qildi. Soliq kamaytirildi, bu esa savdoni osonlashtirdi. Abu Dabi Dubayning doimiy dushmani edi. 1947 yildagi og'ir chegara bahslari urushga aylandi. Harbiy hujumlarni to'xtatish uchun Britaniya arbitraj tomonidan buffer zonasi tashkil etildi. Biroq tortishuvlar 1979 yilgacha davom etdi va o'sha yili raqiblar murosaga kelishdi. Bu esa dushmanlik harakatlarini butunlay to'xtatdi. Imkon berdi. Dubayning uyg'onish tongi 1966 yilda neft zaxiralari ochilishi bilan boshlandi va Dubayning yangi tarixi boshlandi. Hamma narsa bir zumda keskin o'zgarib ketdi. Topilma kollektor tarmoqlari qurilishi paytida topilgan. Pul oqimi ishchi kuchi oqimi bilan birga keldi. Pudratchilar asosan Pokiston, Hindistondan kelgan edi. 7 yil ichida aholi soni 3 barobardan oshdi. Bugungi kunda tub aholi Dubayda yashovchilarning atiga chorak qismini tashkil qiladi. O'zgarishlar nafaqat topilma tufayli balki Shayx Rashid ibn Said al-Maktumning muvaffaqiyatli hukumati tufayli sodir bo'ldi. Dubay neft zaxiralari amirliklar jami zaxiralarining atigi 5%ini tashkil qiladi. Buni aniqlagan amirliklarning keyingi siyosati neft qazib olishda mustaqil iqtisodiyotni mustahkamlashga qaratilgan edi. Qora oltindan tushgan daromad shahar infratuzilmasiga kiritildi. Bu Dubayning erkin savdo va biznes zonasi sifatida ishonchini mustahkamlashga imkon berdi. O'tgan asrning 70-chi yillarida gullab-yashnayotgan amirliklar xavfsizligini ta'minlash maqsadida Birlashgan Arab Amirliklari deb nomlangan yangi davlat tuzildi. Uning tarkibiga 7 amirlik kirgan: Dubay, Sharja, Al-Qayvayn, Ajman, Fujayra, Ras Al-Xayma, shu jumladan Abu Dabi. Dengiz transportining ortib borayotganini sonini qo'llab-quvvatlash va joylashtirish uchun port obyektlari majmuasini qurish to'g'risida qaror qabul qilindi. 1972 yilda Rashid portining qurilishi yakunlandi. Keyin Jibil Ali dunyodagi eng katta sun'iy port. Uning yonida erkin iqtisodiy zonaning sanoat markazi joylashgan bo'lib, u chet el investitsiyalarining katta oqimini jalb qilgan. 1985 yilda butun dunyoga mashhur Emirates aviakompaniyasi o'z ishini boshladi. Burj Al Arab yelkan shaklidagi birinchi va yagona 7 yulduzli mehmonxona Dubayning o'ziga xos belgisi 1999 yilda ochilgan. O'shandan beri u sahrodagi vahoga o'xshab sayyohlarni o'ziga jalb qiladi va o'zining ulug'vorligi bilan nafas oladi. Dubay qurilishidagi eng shuhratparast loyiha balandligi bo'yicha dunyodagi barcha osmonopar binolardan o'zib ketgan va balandligi 818 metr balandlikda bo'lgan Burj Xalifa minorasi. Uning qurilishi 2004 yilda boshlanib 2010 yilda tugagan. Shu yilning o'zida palma novdalari ko'rinishidagi 200 sun'iy orol qurilishi boshlangan edi. 2006 yilda Shayx Muhammad ibn Rashid al-Maktum hokimiyat tepasiga keladi. U otasining siyosatini davom ettirib, Dubay infratuzilmasi rivojlanishida katta rol o'ynadi. Noyob metro o'zining birinchi liniyasini 2009 yilda ishga tushirgan. Avtomatlashtirilgan tizimlarga haydovchilarning ham hojati yo'q. Bugungi kunda Dubayda neft eksporti va uni qayta ishlashdan keladigan daromad yalpi ichki mahsulotning atigi 12%ini tashkil qiladi. Qolgan 88% savdo, 28% sanoat ishlab chiqarishi, 16% moliya sektori, 14% ko'chmas mulk, 13% qurilish hissasiga to'g'ri keladi. Endi zamonaviy Dubay haqida qiziqarli faktlar bilan tanishtirib o'taman. Birlashgan Arab Amirliklarida dam olish kunlari payshanba kuni, shuningdek juma kuni, lekin shanba kuni yangi ish haftasi boshlanadi. Dubay aeroportida mamlakatga kirganlarning barchasi uchun majburiy tartib ko'zni skanerlash bor. Agar pasportingizda Isroil vizasi bo'lsa, unda sizga Birlashgan Arab Amirliklariga kirishga ruxsat berilmaydi. Buning uchun Isroilga tashrif buyurgan ko'plab dam oluvchilar Birlashgan Arab Amirliklariga osonlik bilan kirish uchun ikkinchi pasportni olishadi.
Turli ma'lumotlarga ko'ra, Dubayda yashovchilarning 90%igacha bu yerga ish izlab kelganlar chet elliklar deyiladi. Bu foiz yilga qarab biroz farq qilishi mumkin. Sayyohlar hatto musulmon bo'lmaganlar ham Ramazon oyida quyosh botishdan oldin jamoat joylarida yeb ichish mumkin emasligiga tayyor bo'lishlari kerak. Shunday qilib mamlakatning barcha aholisi va mehmonlari ro'zaga bo'lgan hurmatlarini namoyish etishlari kerak. Birlashgan Arab Amirliklarida hamma juda xushmuomala bo'lishlari bejiz emas. Jamoat joyida la'nat yoki nomaqbul ishoralar uchun sizga jarima yoki hatto qamoq jazosi berilishi mumkin. Ayollar uchun alohida metro vagonlari, avtobuslarda maxsus bo'limlar va hatto faqat ayollar uchun taksi bor. Dubay qurilish maydoniga o'xshash shahar, eng yosh metropol. Shahar qirg'oq bo'ylab cho'zilgan va dunyodagi eng uzun deyarli 80 km qirg'oq chizig'iga ega. Dunyo xaritasi bir necha orollardan tashkil topgan sun'iy arxipelag. Umuman olganda yer qitalariga o'xshash. Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay sohili chizig'idan 4 km uzoqlikda joylashgan arxipelag asosan Dubayning sayoz qirg'oq suvlari qumidan yaratilgan va Palma orollari bilan bir qatorda Dubay amirligining ma'muriy markazi yaqinda yana bir sun'iy arxipelagdir. Orollar soni 303 ta bo'lib, unda har bitta orol bitta davlatni bildiradi. Albatta, bular orasida O'zbekiston ham bor.